turmush o'rtog'ining oliy ta'limdagi kontrakt to'lovlariga yo'naltirilgan summalari jismoniy shaxslar daromad solig'idan ozod etildi. Jismoniy shaxslarni daromad solig'i bo'yicha bugun savollarimizga Azimbayev Oybek Baxtiyorovich javob beradilar. Jismoniy shaxslar daromad solig'i to'lovchilari kimlar va ular qanday daromadlaridan to'laydilar? O'zbekiston Respublikasining fuqaroligi bo'lgan shaxslari, fuqaroligi bo'lmagan shaxslar va chet ellik jismoniy shaxslar O'zbekiston Respublikasidan olingan daromadlardan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i to'lovchilari hisoblanadi. Jismoniy shaxslarning jami daromadlari daromad solig'iga solish obyekti hisoblanadi. Jismoniy shaxslarning jami daromadlariga ularning mehnatga haq to'lash tarzida olingan daromadlari, mulkiy daromadlari, moddiy naqd tarzidagi daromadlari va boshqa daromadlari kiradi. Mehnatga haq to'lash tarzidagi daromadlarga bu kundalik hayotimizda ko'p uchraydigan har bir fuqaro o'zini ishxonasida mehnat shartnomasi asosida oladigan daromadlari kiradi. Mulkiy daromadlarga ish haqqi bilan bog'liq bo'lmagan, ya'ni jismoniy shaxsning o'zining mulklarini ijaraga berishdan, ularni realizatsiya qilishdan olingan daromadlar mulkiy daromadlar tarkibiga kiradi. Moddiy naf tarzidagi daromadlar esa jismoniy shaxsning foydasini o'ylab, uning xodimi bo'lmagan yuridik shaxs pul mablag'larini berishi, xizmatlar ko'rsatishi, ishlar bajarib berishi, bunga misol qilib, biron bir korxona xohlagan jismoniy shaxsga kommunal to'lovlarini unga to'lab bersa, jismoniy shaxsning ish haqqi bilan bog'liq bo'lmagan boshqa faoliyat turlaridan olingan daromadlar, ya'ni tanlovlarda, boshqa konkurslarda olingan sovg'alar, hammasi uning boshqa daromadlari hisoblanadi. 2020-yilda jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ida qanday o'zgarishlar ro'y berdi? 2019-yilda amalda bo'lgan soliq stavkalari o'z kuchida qoldi. Ya'ni barcha fuqarolarga 12% stavka, O'zbekiston Respublikasi norezidentlariga 20% stavkada soliq solinishi saqlanib qoldi. Soliqlar qanday hisoblab chiqiladi? Ikki tartibda to'lanadi. Ya'ni yuridik shaxs tomonidan tushlab byudjetga o'tkazib beriladi yoki jismoniy shaxs tomonidan mustaqil ravishda deklaratsiya taqdim etilgan holda to'lab beriladi. Yuridik shaxslar soliq kodeksiga asosan soliq agenti hisoblanadi. Soliq agenti tushunchasiga keladigan bo'lsa, zimmasiga soliqlarni hisoblab chiqarish, ushlab qolish va byudjetga to'lab berish majburiyati yuklatilgan shaxslar kiradi. Agar daromadlarning to'lov manbai jismoniy shaxs hisoblansa, yuridik shaxs emas, unda shu daromadni olgan tomon deklaratsiya asosida o'zi to'lab beradi. Misol uchun jismoniy shaxs boshqa bir jismoniy shaxsdan uning mol-mulkini ijaraga olgan bo'lsa, o'sha ijara to'lovini to'lagan paytda ijara to'lovini olgan jismoniy shaxs daromad solig'ini o'zi mustaqil ravishda to'lab beradi. Ijaraga olgan tomon yuridik shaxs bo'ladigan bo'lsa, u yuridik shaxs jismoniy shaxsga ijara pulini berayotgan bir vaqtda daromad solig'ini ushlab qolib, byudjetga o'tkazib berishi shart. To'lash tartibi va hisobot topshirish muddatlari haqida ham ma'lumot bering. 2020-yildan yuridik shaxslar tomonidan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'i va ijtimoiy soliq hisob kitobi har oyda hisobot oyidan keyingi oyning 15-chi sanasiga qadar taqdim etiladi. Hisoblab chiqarilgan soliqlarni to'lash muddati ham 15-chi sanaga qadar amalga oshirilishi lozim. Endi imtiyozlarga kelsak, qanday yangi imtiyozlar kiritildi-yu, qaysilari chiqarib tashlandi? Yangi soliq imtiyozlari ham joriy etildi. Mecenatlik yordami, ya'ni xayriya yordami. Jismoniy shaxs o'zining daromadining uzog'i bilan 50%ini xayriyaga o'tkazadigan bo'lsa, daromad solig'idan ozod etiladi. Bu yildan kiritilgan asosiy o'zgarishlardan biri jismoniy shaxslar tomonidan yuridik shaxslarning dasturlari doirasida olingan bonuslar, ya'ni pul mablag'larini qaytarib olish tarzidagi daromadlar ham jismoniy shaxsning daromadiga kiritilmaydi bu yildan boshlab. Bu daromadlarga misol qilib cashback aytishimiz mumkin. Bu dasturning maqsadi jismoniy shaxslar, ya'ni o'sha mijozlarni o'ziga jalb etish. Agar siz qaysidir bankning kartochkasidan foydalangan holda do'konlar doirasida xaridni amalga oshirsangiz, shu xarid qilingan tovarning qanchadir qismi foizi kartochkangizga qaytib tushirib beriladi. Bu cashback deyiladi, pulning qaytarib berilishi. Bu narsani endi jismoniy shaxsning daromadi sifatida qaralmaydi. Shu kunga qadar bu daromad sifatida qaralgan va undan daromad solig'i ushlab kelingan. Yana joriy qilingan yangi imtiyozlardan biri bu qimmatbaho metallarni qazib oluvchi jismoniy shaxslar tomonidan o'sha qazib olingan qimmatbaho metallarni sotishdan olingan daromadlar. Bu daromadlar endilikda daromad solig'iga tortilmaydi. 2020-yildan bekor bo'lgan imtiyozlar ham bor. Xususiy korxona, oilaviy korxona va fermer xo'jaliklarining barcha soliqlarni to'lab bo'lgandan keyingi qoladigan foydasi endilikda daromad solig'i obyekti hisoblanadi va soliqqa tortiladi.
İkincisi bu mehnat shartnomasi bekor qilingandan keyin xodimga to'lanadigan ta'til nafaqasi. Endilikda bu daromad ham daromad solig'iga tortiladi. Yana uchinchisi bu aksiyadorlik jamiyatlarida chet ellik xodimlarning boshqaruv xodimi sifatida olgan daromadlari ham endilikda daromad solig'iga ham tortiladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'p uchrayotgan kontrakt to'lovlari va ipoteka kreditlari uchun yo'naltirilgan summalarga imtiyozlar haqida so'zlab bersangiz. Oliy ta'lim muassasalarida ta'lim olish uchun ilgari faqatgina o'zining va 26 yoshga to'lmagan farzandiga ta'lim olish uchun o'tkazib berilgan pullar ozod etilar edi. Endi bu yildan turmush o'rtog'i eri yoki xotinning ta'lim olish uchun o'tkazilgan pullar ham ozod etiladi. Endi ipoteka kreditlari orqali uy-joy olayotgan paytda ilgari qishloq joylarda qurilgan dasturlar asosida olingan uylar va yosh oilalar tomonidan olingan uylar ikkita dastur alohida belgilangandi. Endi bu yildan unaqa dasturlar yo'q, faqat shartlar o'zgardi. Endi ipoteka krediti turlarga ajratilmaydi. Lekin mezonlari bo'ladi imtiyozdan foydalanishga. Ya'ni birinchisi bu ipoteka krediti orqali xarid qilingan uy qiymati 300 milliongacha bo'lishi kerak va ikkinchisi soliq davomida, ya'ni 1 yil davomida shu uyga kreditini qoplashga yo'naltirilgan ish haqi daromadlari va boshqa daromadlari 15 milliondan oshishi kerak emas. Va uchinchisi boshlang'ich badalni to'lab berish uchun davlat tomonidan subsidiya ajratilishi kerak. Agar shu 3 ta shart bajarilgan taqdirdagina ipoteka kreditlari bo'yicha olingan uylarga yo'naltiriladigan daromadlarga soliq solinmaydi. Bu yildan avval olingan ipoteka shartnomalariga asosan uylar bo'yicha imtiyozlar qoladimi, qolmaydimi degan savollar ham ko'p tushmoqda bizga. O'zbekiston Respublikasining 599 sonli qonuniga muvofiq 2020 yil 1 yanvariga qadar eski tahrirdagi soliq kodeksi bilan foydalanib kelayotgan imtiyozlar 2020 yil 1 aprelga qadar o'z kuchida qoladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Vazirlar Mahkamasining qarorlari bilan belgilangan dasturlar doirasida olingan ipoteka uylariga soliq imtiyozlari qarorda muddat belgilangan bo'lsa, shu muddatgacha imtiyozdan foydalanish mumkin. Agar muddat belgilanmagan bo'lsa, shu ipoteka shartnomasi tugagunga qadar foydalanish mumkin. Rahmat. Keyingi mutaxassis sharhi rukunimiz qaysi soliq turi haqida bo'lishini xohlardingiz? Savollaringizni quyidagi Telegram manzilimizga jo'natishingiz mumkin.